Tasavvur qiling, mebel xarid qildingiz, narxi o'zgarmadi, bo'lib to'lash ham qulay. Lekin sizga kassada yopiq konvert uzatishdi. Ochdingiz, ichidan chegirma yoki maxsus sovg'a chiqdi. Bu tasodif emas. Bu har bir mijoz uchun tayinlangan maxsus imkoniyat. Siz mebelni bo'lib to'lash asosida hech qanday foizlarsiz olasiz, keyin maxsus kuponlardan birini tanlaysiz. Va bu hali hammasi emas. Oylik to'lovni darhol emas, keyinroq boshlash imkoniyati, yetkazib berish bepul, o'rnatib berish bepul, bonus tarzida bir yilda bir marta химчистка xizmati ham bepul. Eng muhim joyi shundaki, bu imkoniyatlarimiz faqatgina Chimgan chorrahasidagi filialimizda amal qiladi. Ushbu aksiyamizni vaqti cheklangan, ulgurib qolish uchun esa tezroq harakat qiling. Dam olish kunlari siz 9:00 dan 20:00 gacha ishlaymiz. Izohlarda "lokatsiya" so'zini yozib qoldirsangiz, manzilni sizga yuborib qo'yamiz.